Assalomu alaykum barchaga. Men Ernazarvar Solat, Datoku markazida Scratch dasturlash bo'yicha mentor bo'lib ishlayman. Scratch dasturlash asosan 7 yoshdan 12 yoshgacha mo'ljallangan bo'lib, balani o'zi IT yo'nalishiga yo'naltirjak bo'lsa, birinchi fundament Scratch dasturlash deb tushuniladi. Sabab unda eng ko'p algoritmlash jarayoni bo'ladi. Algoritmni tushunmayincha u IT sohasiga kirish qiyin bo'ladi. Undan nima o'rganib chiqiladi? Scratch dasturlashda qisqa metrajli animatsiyalar, qisqa metrajli multfilmlar, o'yinlar yaratsa bo'ladi. Scratch dasturlash asosan yosh bolalar uchun juda ham qulay. Balani ko'zini yaxshi tashlanishi uchun yorqin ranglardan ko'p foydalanilgan. Scratch 2007-yilda tashkil topgan bo'lib, 2009-yilda ommaga taqdim etilgan 70 xil til bo'yicha ko'rib chiqilgan. Bunda eng asosiysi Scratch dasturlash birinchi bo'lib bola tilida tushunilishi uchun o'zbekcha programmasam va o'zbekcha til yo'nalisham bor. Bola yaxshi tushunishi uchun Scratch dasturlash asosan 2 xil turda bo'lib, onlayn hamda offlayn. Offlayn kompyuter ustanovka etilish jarayonida ish olib boriladi. Onlaynda esa to'g'ri saytiga kirish, saytdan to'g'ri ishlash orqali ish olib boriladi. Bunda yasagan programmalarimizni, yasagan animatsiya, multfilm o'yinlarimizni kompyuter saqlanib etib, keyin shu orqali ko'rib ham olsa bo'ladi.